Hamma yozalom sizlar Eldor Xoldorov YouTube'da geldi Radio Uz kanal. Dostlar bugün 16 dekabr haftanın yakşamba günü Namangan maşina bozoriga borib biz narxlar bilan tanishib keldik. Hozir o'sha videoni sizlar bilan o'rtoqlashaman. Undan oldin kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Videoga esa albatta like bosing. Bugungi bozorda juda ham ko'p mashina chiqdi. Eshitishimiz bo'yicha kecha kuni mashina bozori to'lib qolgan ekan, bugun ertalab olib kelganlar mashinasini qo'ya olmadi. Tashqarida sotibdi. Biz kechiroq bordik, o'shaning uchun ko'p mashina sotilib ham ketdi, lekin qo'limizdan kelgancha olishga harakat qildik. Video yo 3 qism yo 4 qism chiqaramiz, juda katta. O'shaning uchun har doim videoni o'tkazolmaslik uchun albatta qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Va bugungi videomizda Lacetti, Cobalt, Lada Vesta oldik, Nexia 1, 2 Spark, Matiz, Jiguli 0706 hammasidan olishga harakat qildik. Albatta bu videomizga o'z munosabatingizni bildirib o'tasiz deb umid qilamiz. Sizga qanday mashina kerak bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Narxlar baland, rostdan ham narxlar juda baland. Tushdi o'rniga naborot ko'tarilib ketyapti. Tez kunlarda tushadi degan umiddamiz. Qani unda biz videoni boshladik. Mana Lacetti so'raganlarga 2011 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Xo'p, pozitsiyasi necha ekan buni? 2-chi pozitsiya, konditsioner. Konditsioner bor. Qonna komfort. To'ralar oynagan tushib chiqadi. Salonlar holat. Yurgani qancha ekan buni? 155 000. 155 000 km yurgan, mexanik korobka, salonlar chiroyli turibdi. Xo'p, gaz nechta? Temir gazlari bilan 100 tali temir gazi bor. Xo'p, zapas balon ko'rinmayapti. Stabilizatorim qishamayapti, uzr. Xo'p. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 9 mingdan o'tib beramiz. 9 mingdan o'tib beramiz. Shu motor holatini ko'rsatamiz. Qancha qildi bozor aka, qanchaga bermadingiz? 8 mingga bermadik. 8 mingga bermadingiz. 8 ming tepasiga telefon qilaversin. Telefon nomeringiz 97. 97 371 371 1576. 1576 ga telefon qilaverasiz. Do'stlar, mana Lacetti so'raganlarga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti, rangi oq. Pozitsiyasi necha dedingiz? Birinchi pozitsiya. Balonlar, to'rala balon yangi qo'yilgan. Kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskasi oldi kirlarda bor, eshigining yarmida. Yaxshi, hozir ko'rsatamiz bo'lsin. Salon holati chiroyli. To'rala oynak tushib chiqadi. Konditsioner? Konditsionerlari bor. Gaz, metan nechtali ekan bunda? 100 tali temir balon. 100 tali temir balon qo'yib qo'yilgan. Xo'p, yurgani qancha dedingiz? 300 000 km mashina yurgan. Oldi kriloda dedingiz-a kraska? Ha, kriloda, eshigining yarmida. Demak, eshigining yarmida kriloda kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Xo'p. Nech pul deyapsiz aka buni? 8 000 deyapsiz-a? Qanchaga bermadingiz? Bozor qancha qilishdi? Bozor normal, bo'g'ib kirgani yo'q, 8 000 dan o'tib beraman. O'tib berasiz. 7 ming tepasiga gaplashib olasiz. Ha, gaplashib. 7 ming tepasiga telefon qila olasiz. Telefon nomeringiz 93-401-2951 ga telefon qila olasiz. Dehqonsiz. Do'stlar, mana Lada so'rayotganlarga Lada Vesta rangi oq, 3-chi pozitsiya, 24 ming km yurgan, balonlar yangi. Mashina zo'r holatda turibdi. Hozir salonni ko'rsatamiz. Hop, konditsioner hamma sharoit bor-a? Komfort mashina. Kraskasi qanaqa ekan buni? Kraska yo'q. Oldi oynaklar kinopka, orqalar mana qizing zing-zing ruchnoy. Kraskasi yo'q. Temir gaz? Gaz yo'q, benzin. Benzin. Hali temir balon o'rnatilmagan-a? Yaxshi. Narxini qancha deyapsizlar? 13 ming deyapsiz. Qanchaga bermadingiz? 11-200 ga bermaysiz, ustida gaplashib olasiz. Telefon nomeringizni aytib yuboring. 90lik 156 27 22 ga telefon qila olasizlar. O'sha nomerda bo'lishadi. Mana Cobalt so'raganlarga 2014 yilda chiqarilgan oq Cobalt, 2-chi pozitsiya, Aziya, O'zbekiston bozori uchun ishlab chiqarilgan. Balonlar yangi. Kraskasi qanaqa buni aka? Kraska toza. Kraska termagan, toza. Mashina 172 000 km yurgan.
Кондиционер бара бунда? А, бор, бор. Кондиционерлар бор, механик коробка, төрөлө ойноган, түшүп чыгат. Баллон канака, газ баллон? Темир. Темир, неч тали? 90 тали. 90 тали темир газ баллондор орнотуп коюлган. Нарыгына канча деп айтсак экен муну? Бул 9000 деп тур. 9000 деяпсыз? Түшүп беремин. Түшүп берасыз. Канчага бермеди сыр? Муну 82'ye vermedi o. 82'ye vermedi. Demek bundan tepesi de yaklaştı o anda. Telefon numarası da yapalım. 348-10-00. 348-10-00. Neçilik kod bulan? 91 bulan. 91'lik kod bulan telefon kılığı arasında. 348-10-00'de. 2014 yılında işlep çıkarılgen. Ok, Kobalt. İkinci pozisyon Azia. Kim bilir? Dostlar bana. Nexia 1 sonra gelirlerge kızır. Bardovi rengde 2002 yılında işlep çıkarılgen. Son strambler, akümülatörler yangi koyup koyulgan, metanlar bor, balonlar yangi. Kraskası kanaka buna? Kraskı temegen toza maşina. Nexia 1 prostoy. Hop, salonlar ortaça. Bölümenine. Yürgen kanca buna? 251 bin kilometre yürgen. Balonu neşten eke buna? Stali, Kapron. Stali, Kapron. Kapron. Ayağı da yasutası yangi. Yo, ettim onu. Balonlar yangi. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka buni? Narxi 5.5. 5.5 ming. Qanchaga bermadingiz? 48.5 bo'ldi bu. Bermadingiz-a? Undan tepasiga gaplashaverasiz. 4850 dan tepasiga telefon qila olasiz. Telefon nomeringiz? 93-li. 407. 407. 4811. 4811 ga telefon qila olasiz. Sizlar mana Nexia 1 so'raganlarga 5-nji yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 rangi oq. To'rala balon yangi qo'yib qo'yilgan, son strambler, akkumulyator yangi qo'yilgan, metan bor. Xo'p. Kraskasi qanaqa ekan buni? Gaz temir, kraskasi yo'q, toza. Kraska temagan, toza. Yurgani 79 mingmi? 79 ming kilometr yurgan, salon holati yaxshi. Ichi prosta, rollar gidravlika. Bagaj mayli, ochaveramiz. Mashinaga kraska tegmagan deyishdi. 100 tali temir balon, kluch, nabor, zapaskalari bilan. Xo'p. Narxini qancha deyapsiz aka buni? Narxi 6200. 6200. Qanchaga bermadingiz? 5350 qildi bugun. 5350 ga bermadingiz, undan tepasiga gaplashamiz. Telefon nomeringiz? Xo'p. 93-li. 93-li. 941. 941. 53-52. 53-52 telefon qila olasizlar. 5350 dan tepasida. Do'stlar, mana Nexia 2 so'raganlarga qora rangda 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mashinasi. Konditsionerlari bor, akkumulyatorlar yangi qo'yib qo'yilgan. Xo'p, metan gaz o'rnatilgan. Balon holati o'rtacha. Salonni ko'rsatamiz. O mexanik korobka, salonlar o'rtacha holatda turibdi. Yurgani qancha aka buni? Yurgani qancha? 90 ming kilometr. 90 ming kilometr yurgan. Gaz? Bor ekan, 900 ta telefoni. Temir nechtali? 100 tali temir gaz o'rnatib qo'yilgan. Narxini nech bildingiz buni? 60. Qanchaga bermadingiz? Narxi 6200. 6200. Qanchaga bermadingiz? 5700. Bermadingiz, üstte gaplashasiz. Telefon nomer? Aslan. 94. 93 43 44 99 telefon qilasiz. Do'stlar, Nexia 2 so'raganga stalnoy svetdagi Nexia 2 son strambler 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Akkumulyatorlar yangi qo'yib qo'yibdi. Metan gaz nechtali aka? Gaz nechtali balon? 100 tali temir balon. 100 tali temir balon. Balonlar holati o'rtacha, salonni ko'rsatamiz. Kraska qanaqa bunda? Hozir kraskasini so'raymiz. Xo'p, mashinaning holati yaxshi. O'rtacha. To'rala o'ynagan kinotka. Kraska qanaqa ekan bunda? Kraska temagan, toza. Narxini qancha deyapsiz? 6.5. 6.5 ming deyapsiz. Qanchaga bermadingiz aka? 5800. 5800 ga bermadingiz, undan tepasiga telefon qilishingiz. Telefon nomeringiz? 93-li? 672. 3179 telefon qila olasiz. Mana mokri asfalt svetdagi Matiz so'raganlarga 2015 yilda ishlab chiqarilgan MX. Balonlar
yangi to'rtta balon yangi qo'yib qo'yishgan. Konditsioner yo'q-a bularda. Oldi oynagilar kinopkaga tushadi, orqalar zing zing zing. Hop, salonni holati juda chiroyli turibdi. Mashina qancha yurgan bu? 33 ming yurgan. Temir balon yo'q-a? Yo'q, balon yo'q. Gaz o'rnatilmagan. Hali benzinda yurgan mashina. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraska kelmagan, toza. Narxi nech bo'lgansizlar? 5700. Bo'ladigani? Bo'ladigani. Bo'ladigani 5700. Telefon nomeringizni aytib oling. 91-358-1516. 91-358-1516 ga telefon qila olasiz. Do'stlar, mana Spark so'raganlarga oq rangda 2017-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka 4-chi pozitsiya. Mashinaning holati zo'r turibdi. Balonlar 4-ta balon yangi. Xo'p, 37 ming yurganmi bu? 37 ming kilometr yurgan mashina. Holat juda chiroyli, avtomat korobka. Xo'p, oynalar polni upravleniya. Konditsioner. Konditsioner bor. Xo'p, temir gaz balonlari. Nechtali bu? 65 talimi? 65 tali temir gaz balonlar o'rnatib qo'ygan. Kraskasi qanaqa bo'ladi? Top-toza. Kraska kelmagan, toza. Telefon, narxini qancha deyapsizlar buni? Narxini 8800 deb. Qanchaga bermadilar ya, aka buni? 8300 ga berdim. Ustiga qo'ysa gaplashib olasiz, 8300 dan tepasiga gaplashib olasiz. Telefon nomer 93lik 27-23. 93lik 27-23 ga telefon qilib olasiz. Knopkaning orqasi ro'shka. Do'stlar, mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan Spark oq rangda. Balonlar holati o'rtacha. Salonni ko'rsatamiz. Qancha yurgan bu? 330 ming. Lyuksmi bu, supermi? Lyuksa? Lyuks. Oldi oynaklar kinopka, orqalar zing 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 zing. Hop. Rangi oq. 65 tali temir gaz balon qo'yib qo'yilgan. Kraskasi qanaqa? Chap tomon, shopir tomon oldi kirlar. Chap tomon, shopir tomonda oldi kirlarda. Bu tarafida kraska bor yo pitno bormi? Bitta kirlar kraska. Kirlar kraska almashmadi. Almashmadi. Yaxshi, narxini qancha deyapsiz? Bo'yig'imni aytibdi, 4000 ga beramiz. 4000 ga beramiz. Bo'ladigan 4000 ga telefon nomeringiz? 90li. 551 2602. 2602 ga telefon qila olasiz. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Muammo yo'q. Muammo bo'lmaydi, bemalol. Mana yangi Matiz minaman deganlarga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Matiz, rangi qaymoq rang. Matiz besta bular. Tash 9. Motor nechtali bo'ladi bularda? Motor nechtali bo'ladi? 4ta. 4 poshinli motor. Balon holati yangi. Salonlar ko'ramiz. Yurgani qancha buni? 39 ming yurgan mashina. Gazlari qanaqa? Oynalar upravleniyasi to'g'rimi bu? Konditsioner bor desa? Hali gaz qo'yilmagan mashinaga. Kraska? Toza. Kraska tegmagan, toza. Narxini qancha deyapsiz? 5800 deyapsiz. Qanchaga telefon qilsan aka? Qanchaga bermadingiz? 5300. Oxiri 5300 a. Telefon nomeringiz? 427-23 93da 150 ga telefon qila olasizlar. Do'stlar, 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark, rangi oq, avtomat korobka, 4-chi pozitsiya. Temir gaz o'rnatilgan, diskalari balon. 4ta balon yangi qo'yilgan. Salonda holati mana. 6000. Yurgani qancha ekan buni? 42 ming kilometr yurgan avtomat korobka. Oynaklar upravleniyasi. Qarzera magnitofonlari bor. Qarzera eng qimmat magnitofonlardan o'rnatib qo'ygan. Kolonkasi qanaqa bu? Kenwood kolonka. Kenwood kolonka. Temir gaz bo'lgan 75 litrli. 75 litrli temir gaz. Polni zapravkadan qancha yuradi? 250 yuradi. Kraskasi qanaqa? Top toza. Top toza, kraska tegmaydi. Xo'p, narxini qancha deyapsiz? 7800. Polga tegadigan, bo'ladigan narxi $7800 ekan. Hop, telefon nomeringizni aytib oling aka. 99. 977. 0552. 0552 telefon qila olasizlar, 7800 qo'lga kelish. Do'stlar, mana 94-yilda ishlab chiqarilgan Volvo. Sedan. Sedanmi bu? Sedan. Xo'p, mashinaning holati buni bilmayman nima ekan. ABS. ABS bu, ABS tormozi bormi? ABS tormozi bilan ekan.
Kondisyoner yok. Kondisyoner yok. Kondisyoner yok. Metan ne işte de gaz? 100 tane. 100 tane temir balon mu? Temir balon. 100 tane temir balon koyuşken. Yani. Balonlu kola da diz geçir oynadık ya. Kras gaz kanı kabını? Tazı. Maşinin kras gazı tazı. Bunlar yine marka. Salonlu kola da ne korup durup sizler. Çıroylu. UTM var mı? Hop, narxini qancha deyapsiz aka buni? 6000 dollar deyapsiz, kam bo'ldi. Mashinani narxini 6000 dollar deyishyapti, o'tib berishar ekan. Qanchaga bermadingiz aka, narx qancha qildi bozor buni? 4800 berishdi. Bermadingiz-a 4800. Ustida gaplashaverasiz. Telefon nomeringiz? Telefon nomerim 93lik. 93lik. 445 8607 da shu nomerga telefon qilaverasizlar 4800 dan tepasida. Do'stlar, mana 07 Jiguli rangi oq 96-yilda ishlab chiqarilgan. Balonlar holati o'rtachada ozgina yaxshimi? Xo'p, salon holatini ko'ramiz. Yurgani to'g'rimi aka buni? 76 ming yurgan mashina ekan. Gaz qo'yilganmi bunga? Qo'yilgan. Chexollar juda chiroyli mashinaning holati. Kraskasi qanaqa? Tomdan past kraska. Tomdan past kraska bo'lgan mashinani. Balonda nechta dedingiz gaz balonda? 65 ta temir gaz balonlar qo'yib qo'yilgan. Narxini nech pul deyapsiz aka? 25 million. Kami bor. Nech pulga bermadingiz? 19 million bo'ladi. 19 ga bermadingiz, ustiga gaplashaverasiz-a. Telefon nomeringiz 218 90lik. 90lik 218 5258. Mana shu nomerga telefon qilaverasiz. Dehqonsiz o'zingiz nomingiz-a? Dokument hammasi sirasi bitadi, mashina akaning o'zlari nomida. Do'stlar, mana 82-yilda ishlab chiqarilgan 06 Jiguli. Rangi qanaqa buni? Nima deydi? Sari. Anor? Yo'q, boshqacha sariq rang ekan, metan o'rnatib qo'yilgan. Balon nechtalar? 80 ta. O'rta balon o'rtacha holatda turibdi. 80 talik gaz, temir, kapron balon o'rnatib qo'yilgan. Salonning holati yaxshi. O'rtacha turibdi. O'zining yoshiga zo'r. Xo'p, kraskasi qanaqa buni? Kraskasi etibetida bor. Albatta bor. 10% chiqadimi? 10-15%. 10-15% kraska bor. Mashinada holati. Nech pul deyapsiz buni? 27 million. 27 million. Kami bor. Nech pulga bermadingiz aka? 27 million. Nech pulga bermadingiz? Endi bu xob konkretni bir kishi qo'lish ekan. Qancha? 20 atrofida gaplashasizmi? Yo'q, 27 dan tushib beraman. 27 dan tushib berasiz. 20 tepasida. Ha, 20 tepasida. Telefon nomeringiz 372-16-61. 372-16-61. Nechchi kod? 97. 97-lik. Mashina o'zingizniki, o'ziz nomingizda. Aka dehqonlar, dokument sirasi bitadi. Do'stlar, 06 Jiguli yana bitta qaymoq rang 80. 3-yilda ishlab chiqarilgan. 65 tali metan gaz o'rnatib qo'yilgan, to'g'ralar balonlar. Yangi qo'yilgan, qo'yilganda lekin keyin g'asa yurgan. Mashinaning holati mana ko'rib turibsizlar. Salonning holati. Xo'p, aka buni kraskasi qanaqa? Kraska bo'lgan. Bo'lgan-a? 10, 15, 20. Bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi, kraska bo'lgan mashina. Narxini qancha deyapsiz? Narxini 20 million. 20 million. Qanchaga bermadingiz? 16 million. Bermadingiz, ustida gaplashaverasiz-a. Telefon nomeringiz 740 03 02. Ya telefon qilaverasizlar. Kelishib gaplashib hal bo'ladi. Dokumentlar o'zingiz nomingizda. Davom. Do'stlar, mana 06 Jiguli so'raganlarga 89 dizmilmi? 89-yilda ishlab chiqarilgan Jiguli rangi oq. Biroq to'rtta balon yangi qo'yib qo'yishdi. Ozgina yurgan. Tak, salon holati chiroyli. O'rtacha. Do'stlarga ham qaralgan, mehr berishdi mashinaga. Tak, balon 65 talikmi?
65 tane gaz balon koyup koyulgen. Zapaskanlı halatı yürgen yeterli çözgen. Kraskas kanaka bu ne? Üstü de? Üstü kısmı kraska bulgen. Neç bulgen az maşını? 26 milyon diye yapacağız. Neç bulgen vermediz? 20. 20'ye vermediz. Üstü de yaklaşı uğraşsız. Telefon numarız? 209-278. Koda? 90. 93'lik ise. Telefon kullanırsa 20 tepası yaklaşılır. Kaç kanalı diyorlar şimdi? Bu zaman 2012 yılında çıkan 07'de Jubilee rengi kora. İjektör, motor, hidravlik, rol. O bizim abi cüce çirolik ya. Balonlar. 4 de balon. Yankı koyuyorken. Az yine yürüyor. Ha, popta mı? Salonda kalatı. 95 bin yürüyor mu bu? 95 bin yürüptü maşini. Tak. Salon çırağıydı. Mayın kolonkalara. Oo, basa oy. Ha, işte 67-68 bu. Bu bir ölü olur. Ha. Salonun kalatı yakışı. Gaz. Gaz mı bu? Ha, gaz. Gaz. Narkını ne çıkıldı yavrum? 4800. Kaçı gibi vermediyiz? Körge vermedim. Körge vermediyiz ha? Üstü de yaklaşırdı. Telefon numarız? 93'lü. 406. 68-63. 68-63'ke telefon kullanırsınız. 4 tepasta. Dostlar bana yine 07'de sonra geldiler ya. Seri gang renkli ya. 07'de. 2012 dediğiniz mi yılını? 2011 yılında işler çıkarılıyor. Kapı? Maşine, salona. Çocuğu öyle. Çikolar, radnoy. Burası kaç kanıta? Burası kitleyim ya lan. Dört de balon yenge boy koştu. Gaz balon ne işte? 80 tane gaz balonları bulan. Burası kitleyim ya lan. Maşine fazla. Ne iş buldu aslında? Kuryer mi? Ne iş buldu vermediyiz? Dört tepesi telefon kılsın mı? Ne numarız? 345-1900. Neçilik? 91. 91. Oldu. 4 tepesi. Dostlar bana 06 Jubilee sonra geldiler ya. 82. yılda işlem çıkarırken 06 Jubilee. Rengi kızıl. Bu gaz onlatılıyor mu ki bunun ya? Gazan benzin gelen burada. Salonlar kursutamız. Hop, salon halatı çırayla turuptu. Yakşı. Çikollar koyuşken. Maşa halatı yakşı. Kras kas kanada. Evet, da bu. Bir 10 föz var ha. Balonlar gaz ne işte deki? Gaz, 80 tane gaz balon ornatı koyun ya. Maşa korup durgen maşineleri. Demek narkana kança de yapsa ki bunu? 22 milyon. Sonda. Kança kılıç da sırf olmasa bir kaya kalkmasın. Hala bozak konma da. Yakışı. Kança 15 tane depozit gibi olmalısın mı? Ne için depozit gibi olmalısın? Hocam. Yük vermeyen bir yerime gelin. Verme gelsin. Bundan depozit gibi olmalı. Telefon numarız? 5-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 5
Do'stlar, mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan 07 Jiguli rangi oq injektor motor, gazlar bora. Benzin hali gaz o'rnamagan. Bularda rul gidravlikami? Gidravlika. Salon holati chiroyli turibdi. Yo'lim chefot, rolik. Mana shu yaxshi. Mayli, ochsangiz ham yaxshi bo'ladi, podrobni. Buni kraskasi qanaqa? Oldida ozgina joyda bu. Orqasi hali gaz o'rnatilmagan-a bunga? Yo'q. Gaz o'rnatilmagan, zapas balon tushgan. Top qancha yurgan bu? 44555. 44555. 44555. 50000 ham yurmagan-a? 45000 ham yurmagan. 5000. Yaxshi. Nech pul deyapsizlar buni?
Körüyorum. Körüyorum mi? Kançıya vermediniz. Arkadaşlar. Körmenge ötüp verin dedi, vermedi. Körmenge ötüp verin dedi, vermedi. Körmenge etrafta gelişi orası. Körmenge tepede pas. Valla ağırda bağırda. Telefon numarız? 94'lük. 275. 21-28. 21-28 getirmek olası. Törmenge uyağda bir uyağda gelişler. Dokument kanası o sizlik ya. Cevap yok.